क्यों जरा क्या तो ही मानना ले गया आयर दम उन्दान आयर नशन बल बासन विगुल की नाव नन शुद्दान ये चमसन खेत सरना विगुल अजब तकालबन बु खयातन कस्मातन आज लेकिन मैं आयर बाबू योशला किचर Babur Media taqdim etadi. uzhiphop.uz Farishta misoli beg'ubor to'g'ulim yetisha olmadim yetmadi ko'kolim go'zalim ismimni yuragingdan o'tcha seni ham qiynadim kechir olsang kechir baxt degani nima har qadamda armon Endi o'zga gulni sevishim ham gumon Yurak sella ketdi, sevgim bo'ldi xarob Biz qilgan orzular, endi bo'ldi sarob Suratingni ko'rdim, yarashgan oq libos Muborak kelinlik, yoring ham senga mos Baxt quvonch qayg'uni, u birlan barla kut Men endi begona Unut olsang unut Ayrılık zarbı hamun Yüreğimden ketmedi Kolum uzaktım leken Netay kolum ketmedi Kuşa hatırala Yüreğini tırnar hamun Bak mı kıldım orsu Leken düç geldi armon Hem de bir umur canım Berge bola olmayız Afsuslar çekip bugün Alam birle yan gaymış Başkodu kıynamakta Leken içimde derdim Dildan sevganim, shunmi yagona aybim Muborak qizaloq, baxting bo'lsin butun Sen endi faqat kul, quvonchli kun bugun Shu jajji farishta, senga bersin quvonch O'kinchdan foyda yo'q, qismat bu na iloch Meni sog'inganda, unga bir qarab qo'y Unga mehringni ber, yoringga ko'ngil qo'y U ham seni sevar Balki mendan da ortiq Men uchun uni sev Baxtni qil unga tortiq Balki vaqtlar o'tar Bo'lar mehribon yorim Meni qadarlovchi Sen kabi beg'uborim Qachondir u kelar Faqat shuni bilaman Uni sevolmasman Lekin baxtli qilaman Kecha Ayrilik zarbi hamon Yuragimdan ketmadi Kecha Qo'lim uzatdim Lekin netay qo'lim ketmadi Kecha O'sha xotiralar Yurakni tirnar hamon Kecha Baxtni qildim orzu Lekin duch keldi armon Kecha Endi bir umr jonim Birga bo'la olmaymiz Kecha Afsuslar chekib bugun Alam birla yongaymiz Bashkurdi qiynamoqda lekin ichimda dardim Chindildan sevganim shumi yagona aybim Uz hip hop.uz